Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, O'zbekiston tarixi telekanalining muhtaram muxlislari. Efirda TV Taksi loyihasi. Ajoyib bir kuzgi kayfiyatda, tabiatning eng chiroyli faslini qarshi olgan holatda ko'rsatuvimizni suratga olish uchun yo'lga tushamiz. Ketdik. Sekin-astalik bilan kunlar qisqarishni boshladi. Toshkentda bunday paytda odatda kun sal yorug'roq bo'lardi. Hozir mana ancha qaytib qoldi. Va biz mana ikkita. Assalomu alaykum. Qayergacha? Anhor lokomotiv park. Qancha berasiz? 20 ming bo'ladimi? Bo'ladi. 2 kishi ekansizlar, orqaga o'tirib olasiz. Biz hozir Anhor lokomotiv park tomon yo'lga tushamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bitta yaxshilab yopib olasiz eshikni. Charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Men sizlarni tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kutganmadingiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Bu juda ham ajoyib loyiha. Men sizlarni manzilingizga olib borib qo'ygunimga qadar sizlarga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman. Tanishib olamiz. Qisqasi variantlari bor, yordam beraman. G'olib bo'lsangiz maxsus sovg'alarimiz bor. Agar g'olib bo'lmasangiz, men sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Rozimiz. Menimcha siz mehmonsiz? Ha. Qayerdan keldingiz? Chimkentdan. Chimkentdan, qardosh xalqimiz. Yoqdimi Toshkent? Iya, yoqdi. Aha. Birinchi marta kelishingizmi yoki avval ham bo'lganmisiz shahrimizda? Bo'lganman oldin. Keling tanishib olamiz. Ism shariflaringiz? Mening adım Qurbongul. Qurbongul opa, sizniki Gulbonu. Gulbonu. Hozir aylangani ketyapsizlar. Xo'p desangiz, ilk savolni sizlarga bersam. Demak, ilk savolim. Qaysi mamlakatda 4 ta davlat tili mavjud? Qaysi davlatda? Aha, 4 ta davlat tili mavjud. A variantimiz Shvetsiya, B variantimiz Shvetsariya, C variantimiz Avstriya. Shvetsariya. Yashing. Agar siz boshqa variantni tanlaganingizda nega unday derdim? Juda ham to'g'ri javob. Aha. Ikkinchi savol. Amir Temur Usmoniylar imperiyasi ustidan g'alaba qozonganda necha yoshda bo'lgan? A variantimiz 35 yoshda bo'lgan, B variantimiz 46 yoshda bo'lgan, C variantimiz 66 yoshda bo'lgan. 35. Xo'p. Maslahat qilinglar, keling. Mehmon ekansiz, men yordam beraman. Bu variantingiz haqiqatdan ancha yiroq. Yordam berdim. Hozir 46 yosh va 66 yosh qoldi. Mana shu ikkita yoshdan bittasi to'g'ri. 66 bo'lmoq. 66 yosh. Voy opa, bor ekansiz-u. 1402 yilda Amir Temur Usmoniylar imperiyasi, ya'ni Boyazidga qarshi jang qilib, u jangda g'alaba qozongan. Tarixda bu juda ham chiroyli jang. Va Amir Temur u paytda 66 yoshda bo'lgan. Va ikkita to'g'ri javob bo'ldi. Agar uchinchisini ham to'g'ri bersangiz javoblarni, bugun g'olib bo'lasiz. Va opa mana Chimkent. Men o'zim juda ham Chimkentga borishni, u yerda ham tanishlar bor, xohlaymanda. Chimkentga borsam, Chimkentni mana shilpildoq ovqati. Besh barmoq. Yana qanday ovqatlari bor? Odamni og'zida qoladigan. Qumus. Qumran это сусыну. Ха. Шуге. Негиз 5 бармак основной. Ох. 5 бармак энди. Худо хохласа бораман. Барыбыз казык арта. Ох, бораман. Худо хохласа. Менимче томошабинларыбызнинг хам иштахалары ачылып кетти. Хоп. 3-чи ва охирги савол. Менимче бу савол жуда ҳам таниш, мактаб дарсликида бор. Qaysi bobo kalonimiz 7 yoshida Fariduddin Attorning Mantiq ut-Tayr asarini yoddan bilgan? A variantimiz Zahiriddin Muhammad Bobur, B variantimiz Alisher Navoiy, C variantimiz Amir Temur. Manda variant Alisher Navoiy edi.
Bu anak variant mı ya tahmini variant mı? Yok, bana isim de Borna şu. Скорее всего tahmini. Endi siz agar hozir menga Zahiriddin Muhammad Bobur deganingizda eh dirdim. Noto'g'ri dirdim. Agar siz Amir Temur deganingizda ham eh dirdim va albatta bu Alisher Navoiy bobomiz. Amir Temur bobomiz. Aynan. 7 yoshlarida Fariduddin Attorning Mantiq ut-Tayr asarini yod bilganlar. Ungacha ular aynan 4 yoshidan bemalol o'qiy olganlar. Va mana mehmon ekansiz, mana biz hozir manzilimizdamiz, Toshkentimizning eng chiroyli joylaridan biri Anhor Lokomotiv va hozirgi Navroz parki. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz. O'ta keramet, kuchli. Prem. Я в восторге добавляю. Qonishdim. Qiziq bo'ldi. Rahmat. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Xudo xohlasa, biz qardosh xalqlarimiz bilan har doim do'stona aloqada bo'lganmiz. Nima deydi? Siz Toshkentga kelishda davom eting va biz ham borishda davom etaylik. Albatta, ishlaringizda omadlar tilab qolamiz va mana bu sovg'alar aynan bizning telekanalimiz nomidan qabul qilib olasiz. Xudo xohlasa, ishtirokingiz uchun tashakkur. Albatta, keyingi safar yana bir kelganingizda sizlar bilan yana bir ko'rishamiz degan umiddamiz. Ko'rishguncha. Omad. Rahmat, jana. Ko'rishguncha. Yakshanba kuni soat 19:00 da O'zbekiston tarixi telekanalida ko'ringlar ko'rsatuv. Ko'rishguncha. Toshkentimiz bo'ylab harakatlanishda davom etamiz va hozir mana biz mana yo'limizda davom etyapmiz va ana mana bu yerda ikkita bola qandaydir taksi to'xtatishyapti. Hoz to'xtaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu. Qayergacha? Toshkent City savdo markazi. Toshkent City qancha berasiz? Kelsamiz. O'tiring qani, yo'l-yo'lakka buni gaplashib ketamiz. Assalomu alaykum. Bola yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlarni tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandinglar. Kutganmidinglar yo'qmi? O'zi ayol kishi to'xtagandimda ajablanib qolmadinglarmi? Xo'p. Sizlar hozir bog'dan chiqib aylandinglarmi yoki endi aylanishga ketyapsizlar? Endi aylanishga ketyapman. Aha. Endi hozir ketishyapti. Aynan aylanadigan payt bo'lyapti. Tanish bo'lamiz. Ism sharifingiz? Sayyid Shahriyor. Shahriyor, sizni kichi? Muhammad Rizo. Muhammad Rizo. Bu TV taksi loyihasi va men sizlarni manzilingizga olib borib qo'ygunga qadar yo'l-yo'lakay sizlarga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 ta savol beraman, variantlari bor, yordam beraman. Ba'zida chalg'itishim ham mumkin. Agar savollarimning barchasiga to'g'ri javob bersangiz g'olib bo'lasiz. Agar ba'zilariga to'g'ri, ba'zilariga noto'g'ri javob bersangiz g'olib bo'lmaysiz, biroq men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Rozimiz. Xo'p. Yorimizga kelgan Ahamoniylar sulolasi qaysi shaharni qadimgi shahar deb atagan? A variantimiz Samarqandmi, B variantimiz Termizmi, C variantimiz Shahrisabzmi? O'zi maslahatlashib javob beringlar. A variant. Samarqand. Aniq javob yo'q-da, shuna tavakkal. Ikkovingizlar ham aniq shu variantni tanlayapsizlar yoki maslahatlashib ko'rasizlarmi yana bitta? Shu A qolyapti. Xo'p, o'zgartirmaysiz. Xo'p. Javobingizga 50-50 ishonyapsiz. 50% noto'g'ri bo'lishi mumkin, 50% to'g'ri bo'lishi mumkin. Ochig'i mana shu savolni tuzayotganda aynan Samarqand variantini kiritdim. Bu chalg'itish uchun edi. Aslida eramizdan avvalgi 6-asrda diyorimizga kelgan Ahamoniylar sulolasi Samarqandni emas, balki Termiz shahrini qadimgi shahar deb atashgan ekansizlar. Termizni o'ylamadingiz ham, xayolingizga kelmadi ham, hech qisi yo'q, shunaqasi bo'lib turadi. Bizda 2 ta savol bor hali oldinda. 2-chi savolim. Amir Temur o'z saltanatiga nechta davlatni birlashtirgan? Endi bolalar, bu savolimga noto'g'ri javob bersangiz, men sizlardan xafa bo'laman. A variantimiz 27 ta davlatni, B variantimiz 37 ta davlatni, C variantimiz 47 ta davlatni.
avariant bo'lmasa. Ha, varianti. Tavakkal. Tavakkal emas bu, to'g'ri javob bu. Amir Temur o'z saltanatiga ana 27 ta davlatni birlashtirgan. Endi bolalar, agar boshqa noto'g'ri javob berganingizda men aytardim, nahotki buyuk bobokalonimiz, buyuk sarkardamiz Amir Temurni o'qimagan bo'lsangiz degan gapni aytardi. Mana biz hozir svetoforda turibmiz. Aynan Toshkent City mall tomonda. Tezlik bilan 3-chi savolimni qayd etaman. Bu juda ham chiroyli savol. Menimcha sizlarga yoqadi bu savol. May 1912, 29 dekabr ushbu sanada Toshkentda qaysi jamoat transporti ilk harakatini boshlagan? A variantimiz avtobuslar, B variantimiz elektr tramvaylar, C variantimiz trolleybuslar. Avtobus, tramvay, trolleybus. 1992 yo'q, 1912-yil. Mana yordam beraman. Jamoat transportlari orasida eng birinchi avtobus kirib kelgan. Keyin tramvay kirib kelgan, undan so'ng trolleybus kirib kelgan. Mana yordam beryapman. Endi 1912-yilda qaysi biri ilk harakatini boshlagan? Shu B variant bo'lmasin. Trolleyb, tramvay, elektr tramvay. Voy xayriyat. Agar trolleybus deganingizda men aytardimki, trolleybus emas, chunki trolleybus ancha keyin kirib kelgan hayotimizga dirdim. Agar avtobus deganingizda avtobus ancha oldin kirib kelgandirdim. Avvalambor bu elektr tramvaylardan oldin konkalar bo'lgan, ya'ni otlar bilan harakatlanuvchi vagonlar, ana maxsus yo'llarda. Ancha oldin konkalar bo'lgan, otlarda o'sha vagonlarni tortishgan, keyinchalik 1912-yilda elektr tramvaylar qurilishini boshlagan bolalar. Sizlar biz tomonimizdan berilgan 3 ta savoldan 2 tasiga to'g'ri, 1 tasiga noto'g'ri javob berdingiz. Kayfiyatni tushirmaymiz va ko'rsatuvimiz haqidagi xulosangiz, mana biz hozir Toshkent City'da turibmiz. Xulosa, endi fikringlar mana o'zingizlarmi? Yoqdi. Aha. Lekin juda kam gap ekansizlar. Kutilmagani uchun ozgina chalg'ib qoldingiz-da. Hayajon bosib. Albatta. Bolalar, o'qishingizda omad, mana omad, mana biz hozir manzilda turibmiz. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Siz hozir biz tomonimizdan berilgan 3 ta savoldan 2 tasiga to'g'ri, 1 tasiga noto'g'ri javob berdingiz. Agar o'sha 1 tasiga ham to'g'ri javob berganingizda bugun g'olibimiz bo'lgan bo'lar edingiz. Kayfiyatni cho'ktirmang va mana biz manzildamiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Keyingi safar albatta g'olib bo'lasiz. Sizlar degan umiddaman. Ko'rishguncha. Omad. Odatda shunaqasi ham bo'lib turadi. Ishtirokchilarimiz hayajon bosdi, biz hayajonlandik. Kutmagandik deyishadi va bilgan narsalar ham eslardan chiqib qoladi. Biz bu narsaga o'rganib ketganmiz. Va mana hozir Toshkent City shahrimizning eng go'zal nuqtalaridan biri. Aynan diyorimizning poytaxti Toshkent shahriga tashrif buyurgan inson borki, chet eldan keladimi yoki viloyatlarimizdan keladimi, har bir inson mana shu joyga kelib, Toshkentimizni o'sha baland osmonopar binolarini ko'radi. Bu yerni toza va go'zal havolardan bahramand bo'ladi va aylanib maza qilib, chiroyli taassurotlar bilan o'z manzillariga ravona bo'lishadi. Toshkent City zamonaviy yangi O'zbekistonning eng go'zal megapolis shaharining qoq markazi. Biz esa mana shu joydan yana yo'limizda davom etamiz. Shaharimizning eng odam gavjum joylaridan biri. O, yana bir ikkita bola to'xtatyapti. Bugun ikkita bola chiqadigan bo'ldi shekilli. Assalomu alaykum. Qayergacha bolalar? Oqtepaga. Qancha berasizlar? 15 ming. Bugun 15 ming. O'tiring. Ketdik. Assalomu alaykum bolalar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlarni tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasi ishtirokchisiga aylanib qoldingiz. Kutganmidingiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p.
Bu ajoyib loyiha, ya'ni yo'l-yo'lakay. Men bizning taksimizga chiqqan ishtirokchilarga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman, yordam beraman, variantlari bor. G'olib bo'lsangiz, sovg'alari ham bor. Agar g'olib bo'lmasangiz, sovg'aga ega bo'lmaysiz, biroq men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqi olmayman, ishtirok etishga rozimisizlar? Nega jiddiy o'tiribsizlar? Bola, kulib o'tiringlar. Xo'p, tanishib olamiz. Ism sharifingiz? Muhammad, sizni kichi? Nurulla. Nurulla. Hozir mana kech bo'ldi, qayerga ketyapsizlar? Yo, qayerdan qayerga ketyapsizlar? Oqtepa sohil bo'yiga ovqatlangan. Ovqatlangani ketyapsizlar. O'qishdan chiqdinglar. Sir bo'lmasa, qayerda o'qiysizlar? Internet. Universitet. O'quv markazi, qo'shimcha o'quv markazi. Nima o'rganyapsizlar o'qishda? Ingliz tili. Ingliz tili o'rganyapsizlar. Aha. Hozir necha foiz o'rgana oldingiz? Mana o'zingizga baho berasiz-ku. 50%mi? 40% bo'lib qoldi. 40-50%. Qanchadan beri o'rganyapsiz? 6 oy bo'ldi. 6 oy bo'ldi, aha. Va kelajakda aynan til bo'yicha o'qishga tanlamoqchimisiz o'qishni? Yo'q, prosta IELTS olishga, o'qishga kirishga kerak. Aha, IELTS olish uchun harakat qilyapsiz. Tushunarli. Bola, tarix faniga qiziqish qanday? Bo'ladi. O'rtancha. 5 tor 3. Yo, 5 tor. 5 tor. Aha. Baribir qiziqarli fan, juda ham ma'lumotlarga boy, ajoyib ma'lumotlarga boy. Xo'p desangiz, ilk savolni e'tiboringizga havola etaman. Zulfiya xonimning ilk she'rlar to'plami qanday nomlangan? Bu maktab programmasida o'tilgan, ya'ni maktab darsligida. A variantimiz Qizlar qo'shig'i, B variantimiz Temiroy, C variantimiz Hayot varaqalari. Hayot varaqalari. To'g'ri. To'g'ri. Ikkinchi savol. Komila va Maknuna taxalluslari bilan ijod qilgan shoira. Nodira, Uvaysi yoki Dilshod Barno. Nodira. Nodira. Endi boshqa variantni aytsangiz uyat bo'lardi-da. Bu haqiqatan ham to'g'ri javob. Albatta, omad. Chunki to'g'ri o'qishni tanlash hayotda o'sha erishilgan yutuqning eng katta bir nima deydi, cho'qqisi hisoblanadi. Kelajak ham aynan shunga bog'liq bo'ladi, xudo xohlasa. Va til o'rganishga ko'proq nimalarga ahamiyat beryapsiz? Chunki mana hozir yurtimizda til o'rganayotgan yoshlar juda ham ko'p, til o'rganmoqchi bo'lgan yoshlar juda ham ko'p. Mana siz 40-50% bu juda ham katta gap. 40-50% mana o'rganish odatda nimalarga e'tibor berish kerak? Ustoz aytgan uyga vazifalarni 100% qilish kerak. Ustoz uyga vazifadan tashqari o'qishga badiiy kitoblar ingliz tilidan beradi. Badiiy kitoblar beradi. O'shaning ichidan biz ustozga ingliz tilida gapirib berishimiz kerak. Bu speakingni oshiradi. Lug'atlarni ham yodlab borish kerak. O'zimizga foydali bo'ladi. Hozir bemalol suhbatlasha olasiz. Tushunasiz. Nima qoldi? Endi siz o'rganishingiz kerak bo'lgan. Men bir endi o'zim darajamdan yuqori bo'lgan darajalar qoldi. O'rganmagan narsalarim ba'zi ko'p desam ham bo'ladi. Aha. O'qishga kirishga, ayniqsa o'shadigan savollarga men o'zimning ustimda hozir boshlashim kerak qoldi. O'shancha hozir boryapman. Albatta, juda ham hozir mana shu taksi ko'rsatuvini suratga olish jarayonida ko'plab yoshlar bilan muloqot qilamiz va shu muloqot davrida bilamizki, jarayonda bilamizki, yoshlar juda ham til o'rganishga, o'z ustida ishlashga, o'rganishga harakat qilishyapti. Ya'ni ular o'z bo'sh vaqtlarini unumli va samarali o'tkaza olishyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Va 3-chi savol. Amerika Qo'shma Shtatlari mustaqil bo'lishdan oldin qaysi davlatga mustamlaka bo'lgan? Eshitganmisizlar yo'qmi? Eshitganmiz, yo'qmiz. A variantimiz Germaniyaga, B variantimiz Angliyaga, C variantimiz Rossiyaga. Angliyaga. Angliyaga. Germaniya bo'lishi mumkinmi-da? Germaniya. Sherigi sizga pichirlab qo'ydilar-da. Germaniya bo'lishi mumkin emas dedi. Nega? Men bilmadim. Chunki ikkinchi jahon urushida Rossiya bilan urushganda hozir Germaniya kuchuncha emas. Chunki Germaniya Amerikaga suzib o'tish uchun kemalar kerak. O'shaning uchun Germaniyaga qaram bo'lishi mumkin emas. Mumkin emas. Lekin ikkinchi jahon urushidan oldin Amerika
Amerika Qo'shma Shtatlari mustaqil bo'lgan. Germaniyaga Amerikaga suzib o'tish noqulay bo'lgan, chunki Amerika suvda urushga yaxshiroq-ku. Germaniya anaqa yerda urushgani yaxshi. Agar Amerikaga yurmoqchi bo'lsa, Germaniya yutqazib qo'yish. Aha, va shu bois ham siz Angliya degan variantni tanladingiz. Rossiya bo'lish mumkin emas. Yo'q. Nega? Chunki Rossiya bilan Amerikaning o'rtasidagi masofa ancha uzoq. Ha. O'shaning uchun deb o'ylayman. Demak, har tomonlama o'ylab qaralganda ham Angliyaga tortyapti. Va javobingiz to'g'ri. Bolalar, tabriklayman mana sizlar. Uchta savolimdan uchalasiga ham to'g'ri javob berdinglar. Ochig'i biz o'tgan safar, ya'ni mana shu 2-3 safardan beri bir marta umuman g'oliblarni aniqlay olmadik. Harakat qildik, yordam berishga harakat qildik. Mana sizlar bugun mana g'olibimiz bo'ldingiz. Uzoq kutilgan. Shu o'rinda ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Nimani o'rgatadi bu ko'rsatuv? Yoki qanday o'zgarishlar kiritish kerak? Yoki qanday qo'shimchalar kiritish kerak? Keling, shu haqda ishtirokchi sifatida fikrlaringizni bilsak. Buning foydalari o'zimiz o'rgangan narsalarni yana hozir takror ko'rdik. Qisqa vaqt mobaynida bo'lsa ham. Bu ko'rsatuv bo'lishini o'zi tushib qolishi uchun tushib qolishni o'ylamagandik. Tasodifan bo'lib qoldi. Aha. Qolgan hamma narsasi yaxshi, o'zgartirish shart emas deb o'ylayman. Aha. Demak, shunda qoldirgan ma'qul, savollarimiz qiyin emas. Biroz chalg'ichi mumkin, lekin agar mantiqan yondashganda, bir oz tafakkur bilan yondashganda savollarimiz oson. Topsa bo'ladi, xalqchil. Yoshlar bob, umuman xalq bob. Bolalar, mana hozir svetofordan o'tib oldik va bekatda to'xtataman. Mana biz manzilimizdamiz, Oqtepadamiz. Va men hozir to'xtaganimda tushib ketishga biroz shoshmaysiz, chunki sizlar uchun atalgan sovg'alarimiz bor, uni qabul qilib olasiz. Yigitlar, mana bu sovg'a bizning telekanalimiz nomidan sizlar uchun, qabul qilib oling va ishtirokingiz uchun tashakkur. Xudo xohlasa yo'l-yo'lakay sizlar bilan yana bir ko'rishamiz va unda ham albatta g'olib bo'lasizlar degan umidaman. Ko'rishguncha, yaxshi yetib oling. O'qish boshlangani sentyabr oyiligi yaqol bilinadi. Ko'chada ko'p yigit-qizlarimiz oppoq koftalarda, ko'ynilarda yurishibdi. Va o'zingiz ham guvohsiz, bugun ishtirokchilarimiz oq ko'ynilarda baribir o'qish boshlangani bilinib turibdi. G'oliblarimiz aniq bo'ldi. Haqiqatan yigitlar o'z bilimiga ishongan, o'ziga ishongan, kelajak uchun aniq maqsadlar qo'ygan yoshlarimizdan biri. Yurtimizda bunday yoshlar juda ham ko'p. Buni biz yo'l-yo'lakka ham sizlarga ko'rsatyapmiz. O'zingiz guvoh bo'lyapsiz ishtirokchilarimiz orqali. Shu asnoda biz yana yo'limizda davom etamiz. Biz yo'limizda davom etyapmiz va mana bu yerda bo'lar ekan ona bola chiqsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom qayergacha? Afrostor xonasining yoniga. Xo'p, qancha berasizlar? Qancha beri? Je uzoqmas ekan, yaqin emas ekan, keling 10,000 so'm bera qoling. O'tiring, orqaga chiqib olasiz. Biz hozir juda ham yaqin masofa, Afro sohanasi tomon yo'lga tushamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Va alaykum assalom. Sizlarni tabriklayman. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining Tovataksi loyihasiga ishtirok etish uchun tushib qoldingiz. Kutganmadingiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Bu ajoyib loyiha, ya'ni men har bir ishtirokchimizni o'z manziliga eltib qo'yish barobarida ularga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman, variantlari borga yordam beraman. G'oliblarimiz uchun mukofotlarimiz bor. Agar g'olib bo'lmasangiz ham, men sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisizlar? Rozimiz. Xo'p. Tanish bo'lamiz. Ism sharflaringiz? Sevara. Va bular menimcha qizingiz. Qizim Soliha. Soliha Bonu. O'zingiz sir bo'lmasa nima ish qilasiz? O'zim meditsina sohasidaman. Doktormisiz yoki hamshiramisiz? Hamshira. Hamshirasiz. Albatta juda ham kerakli, mashaqqatli kasb. Har xil insonlar bilan ishlashingiz kerak. Har xil holat bor. Albatta kasbingizga baraka bersin. Juda ham yaxshi kasb tanlabsiz. Endi shu kasbdan ortib umuman maktab davrida yo biron-bir nimada tarixga qiziqish bo'lganmi hech sizda? Ha. Qiziqish bo'lgan.
O, bugün ishtirokchilarimiz tarixga juda ham qiziqishadi. Biz buni hozir yo'l-yo'lakay bilib olamiz. Manzilimiz yaqin bo'lgani uchun savolni tez-tez o'qiyman. Agar savollarimiz qiyin deb o'ylamasangiz, variantlari bor, yordamlarimiz bor. Qisqasi, topasizlar. Demak, ilk savolim. Chingizxonning taxt vorisi. A variantimiz Chig'atoy, B variantimiz Berkaxon, C variantimiz O'qtoy. Bilmasangiz variantni tanlaysiz, yordam beraman. Ikkinchi variant bo'lmaydi. Berkaxon. Chingizxonning taxt vorisi. Chig'atoy, Berkaxon, O'qtoy. Oxirgi variant dedik. O'qtoy bo'la qolsa-da. Oxirgi variant baribir tavakkal bo'ldi. Ha. Lekin to'g'ri bo'ldi. Tavakkal lekin to'g'ri bo'ldi. Chingizxonning taxt vorisi O'qtoy edi. Ikkinchi savolim. İlk orta asırlarda mülktor tabaka qanday atalgan? İlk orta asırlarda mülktor tabaka. A variantımız dehqon deb atalgan, B variantımız kadivar deb atalgan, C variantımız chokar deb atalgan. Mülktor emasmi? İkinci variantımız. Qarang, ilk orta asırlarda mülktor tabaka dehqon, kadivar yoki chokar. Juda ham javobini eshitsiz, voy deysiz. Mal kadivar bo'lsin. Kadivar bo'lsin. Bu ham taxmin. Endi birinchi taxminim to'g'ri chiqdi, bu ham to'g'ri chiqadi deysizmi? Xo'p. Buni o'zgartirmaysiz. Yo'q. Xo'p, shu javobda qolasiz. Xo'p. Lekin buni qarangki, ilk o'rta asrlarda mulkdor tabaqa dehqon deb atalgan ekan. Mana o'zingiz uchun yangilik bilib oldingiz. Juda ham nima deydi, o'zim ham savol tuzguncha o'qiyman, ma'lumotlar bilan tanishaman va shu joyda o'zim ham vau dedim, chunki yangilik biz uchun. Lekin ajoyib yangilik. Yangilik emas, aslida tarixda bo'lgan, lekin qiziqmaymiz. Voy deb nima qilamiz-u, keyin nima deydi? Ma'lumotlar omboriga duch kelganda bilib olamiz. 3-chi savolim. Endi sizni ko'p ham savolga tutmaganimki, manzilimiz juda ham yaqinda. Mana shu yerdan qaytib olaman, a? O'sha shuning uchun tez-tez savollarni beryapman. Oxirgi savolim. ...1998-yilning oktyabr oyida qaysi bobo kalonimizning 1200 yilligi nishonlangan? Bor. Al-Beruniy bobomizning 1200 yilligi nishonlangan. B variantimiz Al-Farg'oniy bobomizning 1200 yilligi nishonlangan. C variantimiz At-Termiziy bobomizning 1200 yilligi nishonlangan. Al-Farg'oniy, Al-Beruniy, At-Termiziy. 1998-yilda. Azgina yordam qiling. Variant eting, yordam qilaman. Al-Beruniy. Yaqinlashyapsiz, lekin to'g'ri javob emas. Ana yordam. Yana nima aniqamiz qoldi? Al-Farg'oniy va At-Termiziy. Qaysi buni qilamiz? At-Termiziy bo'ladi. Al-Farg'oniy yoki At-Termiziy, ikkalasidan biri bo'lishi kerak va siz At-Termiziyni tanlayapsiz. At-Termiziy birinchi variantmi? Oxirgi variantimiz. Birinchi variantimiz chiqib ketdi. Mayli bo'lsin shu. Tavakkal. Tavakkal. Keling, yana bitta yordam beraman. Variantingizni o'zgartirib ko'ring. Boshqa variant qolmadi bizda. Boshqa variant qolmadi. Shunda Al-Farg'oniy variantimiz qoldi. Va
1998-yilda Al-Farg'oniy bobomizning 1250-yilligi nishonlangan va Al-Farg'oniy bobomiz 797-yilda tug'ilib, 865-yilda vafot etganlar. Ana, biz mana manzilimizdamiz, to'g'ri yetib keldikmi? Afros to'xonasi tomondamiz va siz biz tomonimizdan berilgan 3 savoldan 2-tasiga to'g'ri, 1-tasiga noto'g'ri javob berdingiz. G'olib bo'lmadingiz, biroq manzilingizga olib kelganim uchun sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Bog'chadan farzandingizni olib, uylarga yaxshi yetib olishingiz tilakdoriman. Ko'rishguncha, omad. Omad. Azizlar, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Shu bilan sentyabr oyini qarshiladik va sentyabr oyida mana ko'pchilik maktabdan, bog'chaga, ishdan, maktabga qisqasi yugurib yurishibdi va bu kuz faslining ilk oyining o'ziga xos nima deydi tomonlaridan biri. Biz esa mana shu oylarda sizlar bilan yana bir haftadan so'ng O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr deb qolamiz.